Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. Joriy yilning 20-sentyabr kuni xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining bo'shab qolgan o'rinlariga deputatlik saylovlari o'tkazildi. Dastlabki lavhamiz shu xususida. Xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining 24-chi Oq oltin va 28-chi Daryo bo'yi saylov okruglaridagi bo'shab qolgan o'rinlariga deputatlar saylovini o'tkazishga munosib tayyorgarlik ko'rilgani sababli saylovlar demokratik tamoyillar va qonun talablari asosida bo'lib o'tdi. Bu galgi saylov Qoraqalpog'iston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasining qarori bilan tasdiqlangan COVID-19 pandemiyasi davrida bo'shab qolgan o'rinlarga deputatlar saylovini o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomda belgilangan tartibda o'tkazilib, saylov bo'lib o'tadigan barcha okrug va uchastka saylov komissiyalari a'zolari zarur himoya kiyimlari, tibbiy niqoblar, antiseptik vositalar va boshqa anjomlar bilan ta'minlandi. Qayd etish kerakki, keyingi yillarda yurtdoshlarimizda ushbu siyosiy jarayonga bo'lgan qiziqish hamda o'z siyosiy huquqlarini amalga oshirish mas'uliyati har qachongidan ham oshdi. Bu ularning saylovlardagi faolligida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Mazkur saylovda 24-chi Oq oltin saylov okrugi hududida 4407 nafar, 28-chi Daryo bo'yi saylov okrugi hududida 4215 nafar saylovchilar ro'yxati shakllantirilgan bo'lib, saylov jarayonida ro'yxatga kiritilgan jami 8622 nafar saylovchidan 6251 nafar, ya'ni 72.5% saylovchi ovoz berishda ishtirok qildilar. Saylovchilar o'z konstitutsiyaviy huquqlarini ro'yobga chiqarib, o'zlari munosib deb bilgan nomzodlarga ovoz berdilar. Saylov jarayonlari ko'ngildagidek o'tishi uchun saylov uchastkalari joylashgan binolarda barcha zarur shart-sharoitlar yaratildi. Xususan uchastkalar joylashgan binolar zamonaviy kompyuter va aloqa vositalari, mebel va boshqa jihozlar, nomzodlar haqida ma'lumotlar hamda ularning saylovoldi dasturlari aks etgan tashviqot materiallari, ko'rgazmali vositalari bilan ta'minlandi. Shuningdek, jismoniy imkoniyati cheklangan, keksa yoshdagi insonlar hamda ba'zi sabablarga ko'ra saylov kuni saylov uchastkasiga kela olmaydigan fuqarolarning ro'yxati tuzilib, ularga uy sharoitida ovoz berish imkoniyati yaratildi. Aytish joizki, saylov qonunchiligiga binoan saylov kuni o'z yashash joyida bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmagan saylovchilarga muddatidan oldin ovoz berish huquqi belgilangan bo'lib, mazkur saylovda jami 28 nafar, ya'ni 24-chi Oq oltin saylov okrugidan 18 nafar, 28-chi Daryo bo'yi saylov okrugidan 10 nafar saylovchilar muddatidan oldin ovoz berish jarayonida ishtirok qildilar. Saylovlarning yakuniy natijalariga ko'ra 24-chi Oq oltin saylov okrugidan O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashidan ko'rsatilgan nomzod Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Amudaryo tuman bo'linmasi rahbari Yo'ldoshov Otabek Yo'ldosh o'g'li, 28-chi Daryo bo'yi saylov okrugidan esa O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasi Amudaryo tuman kengashidan ko'rsatilgan nomzod, Qoraqalpoq suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati Amudaryo tuman filiali boshlig'i Rajabov Akbarjon Saparbayevichlar saylandi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi va O'zbekiston Respublikasining saylov kodeksiga to'la muvofiq ravishda bo'lib o'tgan saylovlar natijalari bo'yicha xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashiga saylov o'tkazuvchi tuman saylov komissiyasining qarori bilan mazkur 2 nafar nomzodlar xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashi deputati sifatida ro'yxatga olindi. 131-chi saylov uchastka okrugimizda bugun tuman kengashiga deputat saylovlar bo'lib o'tmoqda. Bunda saylovimiz bugun soat 8 da boshlanib, barcha fuqarolarimiz faol ishtirok etmoqda. Bugun har bir fuqaro o'ziga munosib deb bilgan deputatlarga ovoz bermoqda. Har bir fuqarolarni mana shunday saylovlarga faol bo'lishga chaqiraman. Amudaryo rayonida o'tilayotgan Amudaryo kengashiga saylanayotgan bo'z qalgan o'ringa saylovchi saylayapmiz. 132-chi saylov uchastkasi, saylov uchastkamizga 1461 saylovchi qatnashadi. Hozirgi vaqtdagi mana elimizdagi pandemiyaga bog'liq bo'lsa-da, odamlarimiz yaxshi qatnashib kelmoqda. Mana o'tib atgan saylovimiz yaxshi o'tib atdi deb o'ylayman o'zimcha. Odamlarning bari to'liq qatnashib atdi. Hozirgi bo'lib turgan vaqtda, masalan, biz yerda 40% ga yaqin odamlarimiz o'tib bo'ldi. Mana bugun Oq oltin ovul fuqarolar yig'inidagi 121-chi saylov uchastkasidamiz. Bu yerda bo'sh turgan tuman kengashi deputatligiga nomzod
ro'yxatga olingan bo'lib, shu saylovda bizning aholimiz faol ishtirok qilyapti. Siyosiy partiyalar ichidan maqbul deb topilgan munosib nomzodga men ham o'z ovozimni beryapman. Sababi xalqning ishonchini qozonadigan, uning muammolarini ko'tarib hal qiladigan bir deputatga ovoz berishga hammangizni chaqirib qolaman. Mana bugun 24-chi Oqoltin saylov okrugida o'rni bo'shab qolgan deputatlik o'rinlari uchun saylovlar o'tkazilmoqda. 122-chi uchastkada aholining kelishi, saylovda ishtirok etishi, o'zlarining siyosiy bilimdonliklarini, siyosiy jihatdan faolliklarini ko'rsatyapti xalqimiz. Men o'ylaymanki, ular shu munosib nomzodlarga ovoz beradi deb o'ylayman. Saylovlar o'z o'rnida va o'z vaqtida o'tadi deb ishonch bilan bildira olaman. Men bugun Bistam mahallasida 132-chi saylov uchastkasiga saylovga keldim. O'zimning yaxshi ko'rgan nomzodlarimga ovoz berdim. Barliqlaringizni osunday saylovga taklif etaman. O'z nelerimizga, deputatlarimizga ovoz bering. Paxta yig'im terimi davrida majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik hamda terimchilar uchun munosib mehnat va dam olish sharoitlarini yaratish maqsadida joylarda monitoringlar o'tkazilmoqda. Navbatdagi loyihamiz shu maqsadda Amudaryo tumaniga tashrif buyurgan ishchi guruhning faoliyati xususida. 22 sentyabr kuni majburiy mehnatning oldini olish bo'yicha ishchi guruh a'zolari Amudaryo tumaniga tashrif buyurdi. Ular dastlab tuman hokimligi hokim o'rinbosarlari, hokimlik mas'ul xodimlari, bo'limlar, korxona tashkilotlar rahbarlari ishtirokida yig'ilish o'tkazdilar. Ta'kidlash kerakki, bugungi kunda mamlakatimizda inson hayoti va faoliyatining barcha sohalarida majburiy mehnatning oldini olish va unga to'liq barham berishga doir aniq hamda amaliy chora-tadbirlarni amalga oshirmoqdalar. Bunday amaliy ishlar o'tgan yillarga qaraganda hozirgi kunda majburiy mehnat ko'rinishlari va bunday ko'ngilsiz holatlar asta-sekin pasayib borayotganida yaqqol namoyon bo'lmoqda. Yig'ilishda muassasa korxona va tashkilotlarning mansabdor shaxslariga o'zlari rahbarlik qilayotgan jamoalarda majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik lozimligi tushuntirilib, buning uchun qonunchiligimizda ma'muriy va jinoiy javobgarlik belgilangani alohida eslatib o'tildi. Ishchi guruh a'zolari Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, aholi bandligiga ko'maklashish markazi, kasaba uyushmasi va boshqa jamoat tashkilotlari vakillari, tumandagi O'rtaqala ovulida faoliyat yuritayotgan Erkin Rasulov asalarichi hamda Maqsad Haytakov, Dorman ovulidagi Beshboyev Qurbong'ali, Choyko'l ovulidagi Choyko'l Do'stlik, Oqoltin ovulidagi Yakubova Gavhar, To'lqin ovulidagi Ahmad To'rayev fermer xo'jaliklarida paxta dalalarida bo'lib, karantin qoidalariga rioya etgan holda o'rganish ishlarini olib bordilar. Mas'ullar o'rganish ishlari davomida qator masalalarga alohida e'tibor qaratdilar. Xususan, fermer xo'jaliklari klaster tashkiloti, aholi bandligiga ko'maklashish markazi va boshqa tashkilotlarni paxta yig'im terimi mavsumi davomida terimchilarni jalb qilish ishlariga aralashuviga yo'l qo'ymaslik, majburiy mehnat holatlariga butunlay barham berish bo'yicha tushuntirish ishlarini olib bordilar. Ishchi guruh a'zolari tomonidan korxona, tashkilotlar o'z xodimlarini uyushgan holda paxta yig'im terimi ishlariga jalb qilish amaliyotini to'liq bekor qilish, paxta yig'im terimi ishlariga ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar, mudofaa tizimi xodimlari, harbiy xizmatchilar va akademiya kursantlarini umuman jalb etmaslik kabilarga alohida e'tibor qaratilishi kerakligini aytib o'tdilar. Oliy Majlis Qonunchilik palatalari senatorlari va deputatlari ishtirokida 2020-yil paxta hosilini yig'ishtirib olishda majburiy mehnatga yo'l qo'ymaslik va terimchilarga zarur sharoitlar yaratib berish bo'yicha ishchi guruhlar tuzildi. Shu ishchi guruhlar mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumanida tashrif buyurdik va mutasaddi tashkilotlar rahbarlari, klaster rahbarlari, fermer xo'jaliklari bilan birgalikda terimni qanday tashkil qilish bo'yicha vazifalar, ishlar hamma masalalar belgilab olindi. Va joylarga chiqib, mana terimchilar, fermer xo'jaliklariga tashrif buyurib, terimchilar bilan sharoitlar bilan tanishdik. Asosan bu ishchi guruhga vazifalar belgilab berilgan. Birinchidan shu terimchilarni fermer xo'jaliklari klasterlar bilan shartnomalarining mavjudligi. Ikkinchidan bu yilgi terim mavsumiga faqat fermerlar klasterlar va mehnat bandligi va vazirligi agentlaridan tashqari boshqa hech qanday tashkilotlar terimga jalb qilish bo'yicha shug'ullanmaslik masalalari hamda
terim pullarını öz vaqtida berilib turganligi masalalari tushuntirishlar o'tkazildi. Mana hozir o'rganayotgan fermer xo'jaligimizda pandemiya sharoitida sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilinishi, xavfsizlik qoidalariga rioya qilinishi vazifalari ham hozirgi mavjud sharoit fermer xo'jaligi misolidan ko'rib o'rgandik va kamchiliklar joylarda tushuntirish berib bartaraf qilib bormoqda. Shuningdek, mutasaddilar o'rganish jarayonida terimchilar bilan belgilangan tartibda mehnat shartnomalarining imzolanganligi, terimchilarni terim haqqini oshirgan holda rag'batlantirish choralarining ko'rilganligi, bunda hukumat qarori bilan belgilangan terim summasiga klasterlar va fermerlarning ichki imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda qo'shimcha rag'batlantirish ishlarining tashkil etilganligi, terim pullarining o'z vaqtida daromad solig'i olinmasdan, byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga sug'urta badallari hisoblanmagan holda tarqatilayotgan ligini o'rgandilar. Aynı kunda bütün respublikamız Mirishkor dehqonlari yil davomida yetishtirgan paxta hosildan yuksak xirmon barpo etish maqsadida bir tanu bir jon bo'lib mehnat qilmoqdilar. Jumladan bizning Beshpoyab Qurbonqali fermer xo'jaligi hududida istiqomat qilayotgan aholimiz, fermer xo'jaligi a'zolari, mexanizatorlarimiz respublikamizning ulkan xirmonini barpo etish yetişke özlerinin münasip ilişkilerini koşmaktılar. Bugün halkımızın, atababalarımızın mehnetten kilse baylık, turmuş bola, çıraylık degen acayip akidesine emel kılıp mehnet kılmaktılar. Muhterem yurtbaşımız tamamından kışlak turmuşunu yakışılaş, fermer hocalıklarının faaliyetini tekimlaştırış için bir yetken imkaniyetlerden aklına faydalanan halde biz fermerler, prezidentimizin kalıverse halkımızın İşanşına aklaşka hareket kılmaktamız. Ötken yıllar devamında hocalığımızdan galleden 60-70 sentner algan bolsak, bu yıl galleden 75-80 sentnerden hasıl aldık. Paxtadan bolsak ötken yılı 35-40 sentnerden hasıl algan bolsak, bu yıl 40-45 sentnerden hasıl alış için bel bağlağımız. Dana halkımızın yerini baksan, yer seni bakadı degen acayip ögütü var. Hakikaten hem bugün günde halkımız tınç tatu yurtta, tökün saçılıkta, asayişte hayat geçirmekte. Galle ve paxtadan, çarvacılığı perendeçilikten, palışçılığı bağdaşılıktan mol deremet tapıp çıraylı üyler kurmaktalar. Özümüzde işlep çıkarılgan yenge maşinalar minip bir ferzentlerini nüfuzlu oligarklarda okutup cehan sardatlar derecesindeki kadrlar kılıp yetiştirişe sarflamaktılar. Bunun berçesine prezidentimizin bir aklına, bu firmelerine bir yetken yardımı aklına siyaset neticesinde erişmektemiz desem mobalağa olmaydı. Bugün buna Taşkent'ten Ali Meclis senatörleri, Ali Meclis deputatları, Mehnat Vazirligidan mana majburiy mehnat bo'yicha ko'p insonlar kelib, dalalarimizda bo'lib, paxtamizni ko'rib, dim juda quvonib ketdilar. Mana ishchilarga, terimchilarga yaratib berayotgan sharoitlarni ko'rib juda xursand bo'lib ketdi. Mana Qurbonqali Beshpoyab fermerida ishchi bo'lib ishlayman. Bugun senatorlar kelib bize hisselerimizi gördü, patarkalar verdi, gala aldım mine. Bıltır, bırnağı yıl, her yıl şunday mükafatlar alıp paxta teremen. Özüm, bir özüm, 180-200 kilogramdan paxta teremen. Aylavi teremiz, aylavi 500-400 kilogramdan künüge paxta tapşıraman. Öz vaqtında 5 günlüklerimizde aptırpız, avukatlar boptırdı. Yine bu paxtalarını özlerimizin hissemizde koşup, karlar, yağmurlar aldığından terip alışka hissemizde koşmaktamız. Beshpoyab Qurbonqaliga katta rahmetler aytaman. Shunday sharoitlar yaratib berib qo'yibdi bizga. Shu bilan birga korxona tashkilotlarida xodimlardan o'rniga terimchi jalb qilish uchun pul yig'ish ishlariga yo'l qo'yilmayotgani, pandemiya sharoitini inobatga olib, yig'im-terim ishlari sanitariya va gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda tashkillashtirilgani hamda boshqa huquqlardan kelib, terimda ishtirok etayotgan terimchilar uchun munosib mehnat va dam olish sharoitlari yaratilganligini nazoratga oldilar. O'rganish davomida qonun buzilish holatlari qayd
etilmadi. Sentyabr kuni O'zbekiston fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Aktam Hayitov aholi tomorqalaridan samarali foydalanishni tashkil etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishish maqsadida Amudaryo tumaniga tashrif buyurdi. Navbatdagi loyihamiz shu xususida. Amudaryo tumanida har yili aholi tomorqasidan unumli foydalanish maqsadida erta bahordan oq serhosil urug'lik navlarini tanlash, bog'rog'lar barpo etishda mevali daraxt ko'chatlarini saralash va ekish ishlariga alohida ahamiyat qaratiladi. Joriy yilda ham tomorqa ekinlaridan yuqori hosil olishni ko'zlagan tomorqa yer egalari astoydil mehnat qilib, tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengash tomonidan berilgan tavsiyalar asosida ekin ekib, har bir qarich yer bo'sh qolmasin shiori ostida tomorqani daromad manbayiga aylantirdilar. Tumanimizda yerdan unumli foydalanib, bu borada katta natijalarni qo'lga kiritayotgan, yuqori hosil va mo'l daromad olayotgan omlikor dehqonlar tajribasini o'rganish, tomorqa maydonlarga bozorbob ekinlar ekilishini tashkil qilish, bu yilgi murakkab vaziyatni hisobga olgan holda tomorqada 2-3 marta hosil yetishtirish, xonadonlarda ixcham issiqxonalar qurish, bir vaqtning o'zida tomorqa xo'jaligidan nafaqat dehqonchilik, asalarichilik va xonadon chorvachiligi kabi yondosh sohalarni ham rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar e'tiborga molik. Bugungi kunda amudaryolik tomorqachilar nafaqat tumanimiz, balki qo'shni tumanlar aholisi uchun ham mo'l ko'l dehqonchilik mahsulotlari yetkazib berishmoqda. Joriy yilning 19-sentyabr sanasida O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Aktam Hayitov tumanimizda bo'ldi. Mehmon aholi tomorqalardan samarali foydalanishni tashkil etish masalasida Amudaryo tomorqa xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyatini ko'zdan kechirdi. Xususan, aholi tomorqalarida ixcham issiqxonalar qurish, oila chorvasi, ayniqsa asalar chilik va parandachilikni rivojlantirish maqsadida bank kreditlarini ajratish, ajratilgan kreditlardan maqsadli foydalanish holatlari o'rganildi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi direktori To'lqin Sattorov, Qoraqalpog'iston Respublikasi fermer dehqon va tomorqa yer egalari kengashi raisi Quvonish Nurimbetov, tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev hamda tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi raisi Ilhom Palvonovlar hamrohligida mehmonlar O'rtaqala chorvadori agrofirmasi faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Agrofirma rahbari Erkin Rasulov o'tgan 2019-yilda 1 milliard 200 million so'mlik bank krediti fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan asalarichilik tarmog'ini yo'lga qo'ydi. Aktam Hayitov agrofirmada amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishar ekan, agrofirma rahbariyati va ishchilari erishayotgan yutuqlar, aholi dasturxoniga yetishtirib berilayotgan asal mahsulotlarining sifatiga yuqori baho berdi. Erkin Rasulov kredit mablag'laridan samarali foydalanish evaziga faqat 2020-yil mavsumida 2 tonnadan ortiq yuqori sifatli asal yetishtirib, 90 million so'm sof foyda ko'rdi. Shuningdek, tadbirkor asalarichilik tarmog'ini tashkil etishni rejalashtirgan tomorqa yer egalariga shartnoma asosida 655 quti asalari uyalarini yetkazib berdi. Aktam Hayitov agrofirma ishchilari uchun ajratilgan shart-sharoitlar, ularning oylik ish haqlari darajasi ham yaxshi ekanligini qayd etar ekan, amudaryolik qishloq xo'jaligi tadbirkorlarining ishlarini ommalashtirish, ayniqsa asalarichilikni yanada istiqbolli sohaga aylantirishda yoshlarning faol ishtirokini ta'minlash yuzasidan mas'ullarga zarur tavsiyalar berdi. Sentyabr kuni Amudaryo tumani hokimligida shahar va tumanlar hokimlari hamda ularning o'rinbosarlari faoliyatini eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlarini baholash mezonlari ushbu tizimni amaliyotga joriy etish tartibiga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Otabek Hasanov, agentlik boshqarma boshlig'i Otabek Mahkamov, agentlik departament mudiri Bahodir Mirusmonov hamda Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligining Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i Rashid Matqurbonov, shuningdek, tuman hokimi o'rinbosarlari ishtirok etdilar. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi
huzuridagi davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi mutasaddilari, hokimlar va ularning o'rinbosarlari faoliyatining eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlarini baholash mezonlari bo'yicha to'liq tushunchalar berdilar. Mutasaddilar yurtimizda mahalliy hokimliklar faoliyatini zamon talabiga mos ravishda yo'lga qo'yish, ularni bilimli va eng munosib kadrlar bilan ta'minlash, ish samaradorligini oshirish borasida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi tomonidan yangi mexanizm, ish uslublari eksperiment tariqasida amaliyotga joriy etilayotgani xususida to'xtaldi. Bu borada agentlik davlat xizmatchilari faoliyatini monitoring qilish va baholash departamenti xodimlari tomonidan barcha tuman, shahar hokimliklaridagi vaziyatlar o'rganib chiqilib, mavjud shart-sharoitlar inobatga olingan holda har bir hokim o'rinbosarlariga yo'nalishidan kelib chiqib, ularning faoliyatini xolisona baholashga xizmat qiluvchi ko'rsatkich indikatorlari ishlab chiqilayotgani ma'lum qilindi. Aytish kerakki, mamlakatimizda eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlari asosida baholash tizimini joriy etish albatta davlat organlari va tashkilotlari uchun yangi mexanizm bo'lganligi bois dastlab o'ziga xos qiyinchiliklarni keltirib chiqarishi tabiiy holat. Ammo mexanizm ishlay boshlagandan so'ng ish sifati va samaradorligi ortadi. Ma'lum loyihalarni va vazifalarni bajarish tezlashadi. Davlat xizmatchilarining kompetensiyalari rivojlanib boradi. Chunki tizim har bir xodimni o'z ustida muntazam ishlashga undaydi. Yig'ilishda tuman hokimi o'rinbosarlari mutasaddilarga o'z yo'nalishlaridan kelib chiqib, qator takliflar berdilar. Xususan tuman hokimining o'rinbosari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Alisher Yo'ldoshev bugungi kunda joylarda tuman hokimligi zaxirasidagi eskirgan, foydalanilmayotgan bino va inshootlarni buzish hisobidan chiqayotgan qurilish materiallaridan 3 xonali uylar qurilib berilayotganligi, ushbu amalga oshirilayotgan ishlarni mahalliy ijroiya hokimiyati organlari rahbarlari faoliyatini baholash tizimi hamda eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlari to'g'risidagi nizomga qo'shimcha qilib kiritish taklifi bildirildi. Shuningdek, tuman hokimi o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo bo'limi boshlig'i Rashid Salayev hamda tuman hokimining yoshlar siyosati, ijtimoiy rivojlantirish va ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha o'rinbosari Mahmud Shermetovlar hokim va uning o'rinbosarlarining eng muhim samaradorlik ko'rsatkichlarini baholash yuzasidan qator takliflar kiritdi. Yig'ilishda bildirilgan takliflar mutasaddilar tomonidan alohida e'tiborga olindi. Mamlakatimizda boshoqli don ekinlari hosildorligini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Natijada boshoqli don yetishtirish hajmi ortib, aholi ehtiyojlarini to'liq qoplash va eksport qilishga imkoniyat yaratilmoqda. Navbatdagi lohamiz amudaryolik g'allakorlarning kelgusi yil hosil uchun ekilgan bug'doy dalalaridan tayyorlangan. Amudaryo tumanida har yili g'alladan mo'l hosil yetishtiriladi. Joriy yilda ham g'allakor fermerlar 2021 yil hosili uchun boshoqli don ekinlarini ekishga tayyorgarlik ko'rish, urug'likni navlari bo'yicha joylashtirish, g'alla ekiladigan xo'jalik yerlarining meliorativ holatini hisobga olish, ekish texnikalari va agregatlarning mavsumga sifatli tayyorgarligini qat'iy nazorat qilish, mineral o'g'itlar shu bilan birga mahalliy o'g'itlar zaxirasini yaratishga alohida e'tibor qaratildi. Natija 330 ta fermer xo'jaliklarida 2021 yil hosili uchun kuzgi bug'doy ekish ishlari belgilangan muddatlarda boshlab yuborildi. Choyko'l ovuli hududidagi Egambergen va Odina fermer xo'jaligida har yili g'alladan yuqori hosil yetishtiriladi. Fermer xo'jaligi rahbari Bekzod Saparovning tadbirkorligi, ishning ko'zini bilishi xo'jalikning ushbu tarmog'ini mo'l-ko'l daromad manbayiga aylantirish imkonini bermoqda. Joriy yilda tuman bo'yicha 2021 yil hosili uchun 3800 gektar maydonda kuzgi bug'doy ekish rejalashtirilgan. Shundan 1832 gektari g'o'za qator oralariga, 1517 gektardan ortig'i esa g'alladan bo'shagan maydonlarga ekilishi ko'zda tutilgan. Buning uchun avvaldan 11 ta fermer xo'jaliklarida 233 gektar maydonga serhosil urug'lik g'alla ekilib, 2021 yil hosili uchun 700 tonna sifatli urug'lik don tayyorlandi.
Tumanımız g'allachilik sohasini rivojlantirishga munosib hissa qo'shayotgan Mang'it bog'boni fermer xo'jaligiga Azimbek Xolimbetov rahbarlik qiladi. Kuzgi bug'doy ekish rejasini tumanda birinchilardan bo'lib yakunlagan xo'jalik g'allakorlari 17 gektar yerga kuzgi don urug'ini sepishdi. Xo'jalik g'allakorlari xalqimiz dasturxoniga 51 tonna hosil yetkazib berishni rejalashtirgan. 2020 yil hosil uchun 17 gektar Delege buğday ektim. Şimdi kudakalası hemen aldım ne düşününce kugarıp çıktı. Şimdi kakalara beni kugarıp işte başladı. Neyse etse şu 20 yılda bir 50 sentiyede hasıl alalımız deyip közle oturmuş. Bu buğday delilerin ladırını playrop gölep bilmem şu derecede ap geldi kudakalası şimdi bu közlegen maksatlarımızda yerleşmemiz deyip oturmuş. TGG'den bir yarım tonadan o'g'it berdik, fosforli o'g'it. Bu yil barcha fermer xo'jaliklarida ham ekish mavsumiga puxta tayyorgarlik ko'rildi. Ekish ishlarini qisqa muddatlarda o'tkazish maqsadida g'allani ekish bo'yicha jadval ishlab chiqilib, 18 ta otryad tashkil etildi. Unga ko'ra, ekish ishlarida qatnashadigan 18 ta yuqori unumli surum texnikalari va 34 ta zanjirli surum texnikalari, 2 ta g'alla ekish selkasi, 60 ta chizel, 42 ta kultivator agregatlari, 50 ta yer tayyorlash mexanizmlari, 50 ta yer tekislovchi, 16 ta o'g'it sepuvchi agregatlar, 21 ta egat olgich moslamalar ekish otryadlariga biriktirilib, ta'mirlash, sozlash ishlari o'z vaqtida yakunlandi. 17 sentyabr holatiga fermer xo'jaliklari tomonidan 2550 gektar yer ekishga tayyorlanib, 2277 gektar maydonga kuzgi bug'doy ekildi. Choyko'l ovulidagi Adil Yerimbetov fermer xo'jaligida ham ezgu niyatlar bilan 30 gektar maydonga kuzgi don ekildi. Sifatli urug'lik tanlangani, ekishlik yerlar maromida tekislanib, urug' vaqtida yerga tushgani o'z samarasini berdi. 2021 yilgi g'alla xirmonini 90 tonnaga yetkazishni rejalashtirgan Nuraddin Karimov rahbarligidagi xo'jalik g'alla maydonlarida 30 nafar pudratchi va 15 nafar ishchilar mehnat qilishadi. Mazkur xo'jalikda ham bir tekis unib chiqayotgan bug'doyzorlarda ayni kunlarda kuzgi agrotexnik tadbirlar amalga oshirilmoqda. G'alla xalqimiz dasturxoni ko'rki, urug' ne'mati, rizq-ro'z va nasiba manbai. Shu bois xalqimiz xirmonlar baland bo'lsin, omborlar donga to'lsin deya niyat qilishadi. Ana shu ezgu niyatlar ro'yobi uchun mehnat qilayotgan Amudaryolik g'allakorlarning dalalarida bugun bug'doy maysalari ko'karib, to'liq nihol olingan. Bu esa mo'l hosildan nishonadir. Bu yil 2021 yil g'alla hosili uchun 30 gektar g'alla ekdik. Ko'rib turganingizdek, nevlar ko'chat olishi yaxshi. Lazerni bilan atzlarimizni tekislab, tayyorlab 200 kg amofos, 100 kg azotdan azıq berib ektik. Xudo xolasa yaxshi hammasi. Endi kelasi yilga 70-80 sentnerdan hosil olish niyatimiz bor. Biz har yil yangi texnika olamiz. Bu yil mana lazerni oldik. Bu narsa zo'r ekan. Hozir xudo xolasa keyingi yilga hamma yerimizni shu bilan o'tib tekislab chiqamiz. Davlat bilan 30 gektar g'allaga shartnoma qilganmiz. Fermer xo'jaligimizda 15 işçimiz var, 20 pudratçımız var. Azıca emmesi yaxşı, xuda qalese, xırmanı kette qalamız deyən niyetimiz var. Sentyabr, bütün jahon tozalik kuni sifatida har yili dunyo bo'ylab keng nishonlanadi. Bu yil mazkur sana munosabati bilan Amudaryo tumanida ham qator tadbirlar tashkil qilindi. Navbatdagi loyihamiz shu xususida. Mamlakatimizda ekologik musaffolikni saqlash, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, tabiatni asrab-avaylash borasida ko'pgina chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Boisi, har bir jonzot, odamzodning tirikligi, hayot kechirishi tabiat bilan chambarchas bog'liq. Afsuslanarli jihati, qator yillar davom etgan insonlarning tabiatga noto'g'ri munosabati oqibatida tabiiy muvozanatga putur yetdi. Natijada bugungi kunga kelib insoniyat ekologik muammolar qurshovida qoldi. Zilzilalar, yong'in, to'fon, suv taqchilligi, o'simliklar va hayvonot dunyosining turi tobora kamayib borayotgani, iqlim o'zgarishlari va boshqa ko'plab global muammolar yuzaga keldi.
Yurtimizda ekologik muvozanat yaxshilanishi yo'lida olib borilayotgan sa'y-harakatlar sohaga oid qonunchilik mustahkamlanayotgani va takomillashtirilayotgani aholining ekologik madaniyatini yuksaltirishga, atrof-muhitga oqilona munosabatda bo'lish, tabiiy boyliklarni kelgusi avlodga bezavol yetkazish yo'lida chora-tadbirlar amalga oshirilayotgani kelgusida albatta o'zining ijobiy natijalarini beradi. Aytish kerakki, ekologik muammolar faqatgina bizning yurtimizdagina emas, butun dunyoda kuzatilmoqda. Bunga qarshi kurash choralari sifatida har yili 19-sentyabrda Butunjahon tozalik kuni sifatida nishonlanadi. Bu kunda tabiiy barqarorlikni saqlashga xizmat qiluvchi ko'pgina tadbirlar o'tkaziladi. Fuqarolar ko'nglida tabiatga mehr uyg'otiladi va tejamkorlikka o'rgatiladi. Mazkur sana munosabati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasi, Amudaryo tuman inspeksiyasi va Toza hudud davlat unitar korxonasi hamkorligida bir qator tadbirlar o'tkazildi. Xususan, aholiga mavzu yuzasidan keng tushuntirishlar olib borildi. Hovli joylarini toza, ozoda saqlash, maishiy chiqindilarni belgilanmagan joylarga tashlamaslik, har bir odam avvalo o'z hovlisi, ko'chasi ozoda va obod bo'lishi uchun intilmog'i, hovlilar fasad qismini ko'kalamzorlashtirish, mevali va manzarali daraxtlar, gullar ekib parvarishlash lozimligi borasida targ'ibot tashviqot olib bordilar. Shu kuni Toza hudud davlat unitar korxonasi ishchilari va ko'ngilli aholi Mang'it shahrining Olmazor, Bo'ston mahallalari hududlarini to'planib qolgan chiqindilardan tozalashdi va Qipchoq ko'chasi bo'yidagi manzarali daraxtlarni oqlab, yo'l bo'ylarini obodonlashtirdilar. Qipchoq shaharchasining daryo sohiliga yaqin hududda istiqomat qiluvchi aholi orasida chiqindilar tashlamaslik, daryo suvini iflos qilmaslik yuzasidan tushuntirishlari olib borildi. Shundan keyin Boday Toqay qo'riqxonasining Amudaryo tumaniga qarashli hududida o'rmonni qo'riqlashga mas'ul bo'lgan o'rmon begilari bilan suhbat o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish qo'mitasi, Amudaryo tuman inspeksiyasi boshlig'i Nurbek Uzoqboyev, 1 darajali inspektori Nilufar Abdullayevalar bebaho tabiiy boylik hisoblanmish To'qaydagi har bir nabotot, hayvonot turlarini ko'z qorachig'iday asrash, daraxtlarni o'tin qilish maqsadida kesib ketishlariga yo'l qo'ymaslik lozimligi xususida gapirdilar. Mas'ullar o'rmon begilarini, aholini qiziqtirgan savollarga batafsil javoblar qaytardilar. Mana bugun 19-sentyabr butun jahon tozalash kuni deb e'lon qilingan kun. Bizning Amudaryo tumanimizda da mana shu bo'yicha tozalik bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Toza hudud bilan birgalikda har bir mahallaga kirib, aholi orasida tushuntirish ishlari olib borildi va maishiy qattiq chiqindilar tashlab qo'ygan yerlarning hamma joyi bartaraf qilindi. Va tushuntirish ishlari olib borildi. Aholiga shunday maishiy chiqindilar tashlanmaslik ogohlantirildi. Shu bilan birga mana o'rmon xo'jaligida mana daraxtlarni kesib tashlanmaslik va yong'inning oldini olish ishlari olib borildi. 19-sentyabr kuni butun jahon tozalik kuni munosabati bilan yurtdoshlarimizni tabriklayman. Hamma yurtdoshlarimizni shu tozalik va ozodalikka chaqirib qolaman. Sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.